Ketdi. Ketdi. Hammamiz bo'ydoq deb qumsab turamiz. Aytishadiki, 7 qadam chiqib uydan bo'ydoqman deb yurar erkak. Restorani choyxonada ulfatchilik qilar erkak. Bir-biriga so'z berib, bir-birini maqtatar. Kayfi oshib qolgandan so'ng pivo ichib yaxlatar. Yaxshayligi oshib ketsa, isitguvchi izlaydi. Soatning ostidan yoshgina juvonni topib oladi-da, tong atguncha tuzlaydi degan. 70 pivo yig'ilib, mana shu ukam pivo ichyapti. Konyak emas, pivo ichyapti. Asbay. 70 pivo yig'ilib, bitta aroq bo'la olmas. 7 vino ichgan bilan aroq kayfini bera olmas. Arog'i bor do'konga konyak yaqin yo'l olmas. Mening esa kayfim zo'r, to'lg'anaman oshnajon. Garchi biz yoshxo'r edik, aroq issak sher edik. Bir aroqni 5 o'g'il teng bo'lishib ichardik. İlk bor qadah so'zini akam aytsin der edik. Tushma endi shu zamon, hayronaman oshnajon. Uyimizda pivo yo'q, aroq ham yo'q, vino yo'q. Menga bermay o'zlari quyib ichar. 4 akam, 4 akamga qo'shilib qotib qolgan 4 yangam o'z uyimda jonajon, begonaman oshnajon. Ichmaganim yuzimdan shunday turar bilinib, zakisga ham uzatmas akalarim ilinib, sarg'ayaman bo'shagan butilkamga termilib, aroq izlab zor qaqshab lomkadaman oshnajon. Uy to'rida bo'sh yashik, akam ichgan, men ichgan, sherdik sherdik helbatli 5 yigitni yiqitgan. Yana ichib bo'lsaydi bo'lardim jon deb ichgan. Men aroqni hammadan qizg'anaman oshnajon. 70 ta qiz yig'ilib bir xotining bo'lolmas. 7 ayol bir bo'lib xotin mehrin berolmas. Xotini bor erkakka it ham yaqin yo'lolmas. Menda esa xotin yo'q, g'irt bo'ydoqman oshnajon. Garchi biz yosh xo'r edik, aroq istak sher edik, xotin bor biz zo'r edik, baribir biz zo'r edik, 40 ta yigit qiz edik, qirg'in keldi qirildik. Parvozning to'yida Diynovning arog'ini ichib qayta boshdan tirildik.